Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, qizim. Nechi pul ekan bular, xola? Bankasi 10 000. Bularchi? Bular 1000 so'mdan, mana bu 5000. Muncha zo'r. Mana shularni hammasini sotib olmoqchiman. Hammasiga man pulini to'layman, lekin man bilan bugun Voy bolam. maza qilib dam olib kelasiz. Voy, borolmayman. Nega borolmaysiz? Menga noqulay-da. Mani ismim Mohira. Voy, mani qizimni ham ismi Mohira. Haftada ikki yoki juda rosa kuchli bo'lib ketsam, uch marta chiqaman. Keling, xola. Bismillahirrohmanirrohim. Bu shunday ko'ylakni ustidan kiyiladi-da. Ha, ko'ylak Bironta ustidan. Ko'ylakni ustidan. Ha, bo'ladimi, xolajon? Bo'ladi, yaxshi. Yoqdimi Rahmat, ranglari? Rahmat. Ilohim Judayam ishlaringizga, kasb-koringizga Voy, Allohim ilohi baraka amin. bersin. Bolalaringizni Inshaalloh. Kamolini ko'rib yuring, ilohim. Yetgangiz kelsin. Menga birni bergan bo'lsangiz, sizga Allohim mingni bersin. Kasb-koringiz, Ilohi amin. ishlaringiz doim baroridan kelsin, ilohim. Inshaalloh.